Doktor, menga qarang. Ha, doktor, ana sherigimiz, mana Toshpo'lat akam, ana Begmat akam so'rabdilar-da qo'shnim. Abdulahad aka, qani bir ochkini oling, men sizni suratga tushiray ana. Xo'sh. Ana o'zim usta Mardon, mana ham ko'rdingiz mana Abdulahad akam bilan mana mana mana. Xudoga shukr. Mana Chimkentga yaqin boryapmiz, xudo xohlasa. Borib qolamiz kechgacha. Alloh Duo qo'llab qilib turingizlar, tursin. Duo qilib turingizlar. Rahmat, rahmat. Sizlarga. Mana belgilarimiz mana Allohga shukr. Bayroqlar osilgan mana. Mana to'rttalamiz ham mana yo'lga chiqamiz mana. Berga emas. Mana choyxonaga choy ichdik, ehson berdi qozoqlar, молодец. Gap yo'q, qozoq qarindoshlarim bilan men faxrlanaman deb. Xo'p. Tanijonlaring sog' bo'lsin. Mana. Arabistonga xudo olsa bor? Xohlasa. E, gap yo'q. Rahmat, ko'p yashang. Gap yo'q, gap Sizlardan yo'q. yetkazsin o'g'lim. Gap yo'q. Duo qilib turasizlar. Xudo olsa. Yaxshi yetib oling. Endi yo'lga chiqdingiz-a? Qayerdanman dedingiz? Bog'istondan. Bog'istondan. Bog'iston. Yaxshi yetib oling. Hayitlaringizmi yana bor. O'zimizni Bayotdan, Xovos tumanidan, Bog'istondan mana shu bobamiz Arabistonga yo'lga chiqdilar. E, gap yo'q. Bugun yo'lga, hayit kuni yo'lga chiqdilar. Yaxshi yetib olsinlar. Вообще zo'r, gap yo'q. Ustamardon hajga ketyapti umraga mana bugun xudo xolasa. Inshaalloh. Bo'pti, oq yo'l sizga. Ha, mana O'zbekiston umra haj safari ketdi. Xovosdan. Doktor, menga qarang. Ha, doktor, ana sherigimiz, mana Toshpo'lat akam, ana Begmat akam so'rabdilar-da qo'shnim. Abdulahad aka, qani bir ochkini oling, men sizni suratga tushiray ana. Xo'sh. Ana o'zim usta Mardon, mana ham ko'rdingiz mana Abdulahad akam bilan mana mana mana. Xudoga shukr. Mana Chimkentga yaqin boryapmiz, xudo xohlasa. Borib qolamiz kechgacha. Alloh Duo qilib qo'llab turingizlar, tursin. Duo qilib turingizlar. Rahmat, rahmat sizlarga. Mana belgilarimiz mana Allohga shukr. Bayroqlar osilgan mana. Mana to'rttalamiz ham mana yo'lga chiqamiz mana. Berga emas. Mana choyxonaga choy ichdik, ehson berdi qozoqlar, молодец. Gap yo'q, qozoq qarindoshlarim bilan men faxrlanaman deb. Xo'p. Tanijonlaring sog' bo'lsin.